Yarmigacha chiqib keldik. Ana ko'ryapsizlarmi, kattarib boshlayapti o'zi. Bu yoq. Ozgina qo'llarni toq. Shunga ham pashta bir 2 soat 3 soat yurish kerak edi, ozginasiga ham. Tarma degani yanagi o'rtoqlar, mana bu tarma. Mana shu 3 metr 4 metr balandlikka xallikka bo'ladi. Yana bu yog'i 2 metr 3 metr farqi yo'q. Har xil bo'ladi razmeri. Mana yanagi. Mana shu tarma mana bu yerga qo'ygan. Mana bu boshqa bu tomondan keladi. Bu tomon suvdan soydan keladi. Mana bu soydan mana har yoqdan yana shu qorlarni suvi erib o'zimizga boradi. Ana manzarani qaranglar. Pastga qarab bo'lmaydi, bo'sh aylanib bu yerda. Xudo ko'rsin bir tushib ketsa. Chuqurlar mana shunga yarasha kattarib ketaveradi mana. Mana ki. Aytganim. Bular shu qorga oldiga boraylik deb shopdan shu qorga qarab ketamiz.